Assalomu alaykum. Bizlarni kuzatuvchilar, barchangizga kirib kelatirgan ro'za Ramazon oyi muborak bo'lsin. Barchalaringiz 30 kunni mukammal xolis Alloh uchun ro'za tutishlik nasib etsin. Xudo xolasa ro'za oyi uchun chiroyli aksiya qo'yib berajakman. Faqat o'zimni kanalim obunachilarini shu yerda ko'rib turgan gilam ko'rpachaliklaringizni hammasini boshqa kanallarda 65 mingdan qo'yganmiz. Aslida bular 85-90 sotilib turibdi. Shu bolot uyimizdan boshlanadi gilamlarimiz. Eni 164. Xuddi hozir aytaman. 65 mingdan xuddi shu kuramishima deyin 60 ming so'mdan qo'yib beraman. Kelsanglar, xudo xolasa 60 ming so'mdan eni 164 чистый Turkiyanikini xarid etib bilasizlar, плюс ina tikilishi bor, бесплатный tikib beramiz. Keyin shu delfinimdan boshlanadi, bu yoqini 75 dan qo'yib. Xuddi kiprikima deyin. Ina. Shu seriyaga deyin bo'ladi, o'sha kipriklarim sal boshqacha seni. Bularni 70 ming so'mdan xohlaganingizni salasanglar bo'ladi. 75liklarimdan выбор sal kamroq. Xolang 65lik olsanglar bo'ladi, xolang 75lik. Bularni 70, orqalarni 60 qo'ydim. Keyin kipriklarim bor. Bularım asllari kipriklarim. Eni 164, arkasi oqi, yaxshisi. Bularni 85 ming qo'ydik. Undan avval 110, 100 sotilgan, 95 sotilgan, hozir 85 ko'p qo'ydik. Bularni kipriklarimni 75 ming so'mdan aytaman, faqat ro'za Ramazon oyi uchun. Yine kipriklarimdan ham assortimentim ko'p. Keyin bu yerda bir 2, 4, 5 xil boyxotinim bor. Boyxotinlarimiz 180, aksiyada 140 edi. Bulardan ko'p qayta olmayman. 5 ming so'm qaytib qo'yib beraman. 135 ming so'mdan qo'yib berib bilaman boyxotinlarimni. Плюс ina barchasini tikilishlari ichida бесплатный bo'ladi. Galadon bo'lsanglar, xudo xolasa har tur narsalarimiz bor. Gilam ko'rpachalik emas, faqat shanillarimiz bor, иранский larimiz bor, to'rtellarimiz bor 45 ming so'mdan. Xamilyonlarimiz bor 35 mingdan boshlanadi 50 mingga deyin. Вышивка larimiz bor, bular 90 mingdan sotilgan, aksiyada 60 ming so'm, 55 ming so'm atib beraman ro'za oyi. Вышивка larim bor imindina 140 ming, 140 ming so'mdan sotilib turgan, aksiyada 110 atib beraman. Har tur materiallarimiz bor, xudo xolasa. Плюс ina ichida tikilishi бесплатный bo'ladi. Ham yana плюс aytaman sizlarga, 3 million so'mlik xaridlaringizni, to'ychilarni 3 millionlik xaridini 4 ko'rpachalik бесплатный qo'shib beraman. Metri 65 ming so'mlikdan 4 ko'rpachalik olsanglar bo'ladi, bir stolizni do'shiydi. Metri 65 ming so'mlikdan bo'ladi, unutmanglar, xudo xolasa. 4 enli metri 65 ming so'mlik 3 millionlik xaridingizni 4 ko'rpachalik qo'shib beramiz. Undan tashqari teka assortimentlarimiz ham bor. Sir tashqi burmaymiz. Teka deyishlarimizdan assortimentim ko'p. Xudo xolasa hamma narsangizni оптом etib beraman. 18 fevraldan ta 18 martga deyin bo'ladigan aksiyamizni aytdim. Inshaalloh hammangizni do'konimizda, magazinimizda kutib qolamiz. To'rtko'l tumani 203 232 magazin 60 ming so'mdan gilam ko'rpachaliklarimni xarid etsanglar bo'ladi. Плюс 3 millionlik xaridingizda 4 ko'rpachalik bor, плюс tikilishi ichida бесплатный bo'ladi. 2 dana takam qo'shib beraman. 2 kilogramlik danasi 45 ming so'mlik paxta yastig'imdan 2 dana qo'shib ham beraman, mayli bonusini. 2 dana takamimiz 90 ming so'm bo'ladi, 4 ko'rpachalikim ham falon ming so'm bo'ladi. Inshaalloh kelaverasizlar, hammangizni kutib qolamiz. To'rtko'l tumani, To'rtko'l bozorining ichida joylashgan 203 232 magazinlar.